بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أصلح لنا نياتنا وذرياتنا وأحسن ختامنا يا أرحم الراحمين. أما بعد، ötken dersimizde başlayan mukaddimemizde devam ettiramız. Takbirden salam geçe bolgan namaz ahkamları dersini mukaddimesinde 5 ta masalaga toxtab ötamiz degandik. Mukaddimedagi 5 ta masalani birinchisiga ötken dersimizde toxtab ötdik. Xo'p, ikinci masala mukaddimedagi namoz o'qish sifati haqida kelgan ayrim hadislar. Ulamolar aytishadiki, aslida Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning namoz o'qish sifatini boshidan oxirigacha bayon qilgan bitta to'liq hadis yo'q. Takbirdan boshlab to salom berguncha to'liq Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning namozlarini sifatini bayon qilib bergan hadis yo'q deyishadi. Balki ulamolar buni bir qancha hadislardan to'plab nima qilishgan, bayon qilishgan. Shuning uchun mana bu darsimizda hech bo'lmaganda 3 ta hadis zikr qilamiz. 3 ta hadis zikr qilamiz. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sifatini bayon qilgan hadislar. Endi albatta ba'zi bir amallar bayon qilingan bu hadislarda, qolgani boshqa hadislarda rivoyat qilingan. Ulamolar aytishadiki, o'zi aslida Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning namoz o'qishlari haqidagi sifatini bayon qilish haqidagi hadislarni to'plasak 1000dan oshiq hadis bor deyishadi. Sahih, zaif, hasan bo'lgan hadislarni to'plasak 1000dan oshiq hadislar bor. Lekin hozir biz 2 ta Buxoriydan, 1 ta Muslimdan hadis zikr qilamiz, sharhlab o'tirmaymiz. Shunchaki mana shu hadislarda qisman bo'lsa ham namoz o'qish sifatlari bayon qilingan va mana bu hadislar inshaalloh darslarimizni asnosida, endi keladigan o'tadigan darslarimiz asnosida ko'p uchraydi. Shuning uchun bu hadislarga to'xtab o'tamiz. Xo'p, birinchi hadis Imom Buxoriy rivoyat qilgan hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu aytadilar: "Anna rajulan dakhala al-masjida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam jalisun fi nahiyati al-masjid." Bir kishi masjidga kirdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam masjidning bir chekkasida o'tirgan edilar. Fa solla, thumma ja'a fa sallama alayhi. U kishi namoz o'qidi, keyin kelib Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga salom berdi. Faqala lahu Rasululloh sollallohu alayhi vasallam alayka salam. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam alayka salam deb, irji' fa solli fa innaka lam tusolli. Qaytganda boshqatdan namoz o'qi, chunki sen namoz o'qimading dedilar. Faraja'a fa solla thumma ja'a fa sallama. U kishi qaytib namozini o'qib, kelib yana salom berdilar. Nabi sollallohu alayhi vasallam alayka salam deb javob qaytarib, farji' fa solli fa innaka lam tusolli. Qaytib boshqatdan namoz o'qi, chunki sen namoz o'qimading dedilar. Faqala fi thaniyati aw fi allati ba'daha allimni ya rasululloh. U kishi ikkinchi martasida yoki undan keyingisida, ey Allohning rasuli, menga o'rgating dedi. Ya'ni namoz o'qishni o'rgating dedi. Faqal idza qumta ila solati fa asbigh al wudu. Endi e'tibor bering. Hozir bu kishini namozi namoz emas, qaytib namoz o'qigin dedilar. Ya Rasululloh, men bundan boshqa namoz o'qishni bilmayman, o'rgating deganlarida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam keyin namoz o'qish kayfiyatini, sifatini bayon qilib aytdilarki, idza qumta ila sola fa asbigh al wudu. Namoz o'qimoqchi bo'lsang, yaxshilab tahorat qil dedilar. Summa istaqbil al qiblata fa kabbir. Keyin qiblaga qarab takbir tahrima aytdilar. Summa qira bima tayassara ma'aka min al qur'an. Qur'ondan o'zingga muyassar bo'lganini o'qigin. Summa rak'a hatta tatma'inna raki'a. So'ng ruku qilib rukudagi holingda tin olgin dedilar. Hatta tatma inna rokian, ya'ni ruku qilib rukuda xotirjam bo'lgin, tin olgin dedilar. Summa rfa' hatta tastawiya qoima. Keyin boshingni ko'tarib qiyomdagi holingda tiklangin dedilar. Summa sujud hatta tatma inna sajida. So'ng sajda qilib sajdadagi holingda tin olgin dedilar. Summa rfa' hatta tatma inna jalisa. Keyin boshingni ko'tarib turgan holingda tin olgin dedilar. Summa sujud hatta tatma'inna sajida. So'ngra sajda qilib sajdadagi holingda tin olgin dedilar. Summa rfa' hatta tatma'inna jalisa. Keyin boshingni ko'tarib o'tirgan holingda tin olgin.
ثُمَّ فَعَلْ ذَٰلِكَ فِي صَلَاتِكَ كُلِّهَا Sonra mana şu işini her bir namazında kıyın dediler. Demek mana bu hadisten aladigan asosiy fayda bu kişinin namazı namaz bulmasliğine asosiy sebep ne bugün eken? Hatırcamlik bulmasliği. Şu namazını cüde hem tez okup hatırcam bu meganligi için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aynı rükuya bargende nima ruku kılıp rükuda tın agın dediler. Hatırcam bugün dediler. Rükudan turganda ham turgandan keyin xotirjam bo'lgin dedilar. Sajdaga borib sajdada xotirjam bo'l, sajdadan boshingni ko'targanda ham xotirjam bo'lgin deb ayni mana shu narsaga qayta-qayta urg'u berdilar. Bu hadisni ulamolar hadisul musi salatahu. Namozini noto'g'ri o'qigan yoki namozini nuqsonli o'qigan kishi deb nomlashadi. Va mana shu hadisda zikr qilingan amallar farz bo'lgan amallar deyshadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam farz bo'lgan amallarni mana shu hadisda bayon qildilar deyshadi. Namaz oku sıfatı haqqıda kegan ikinci hadis, İmam Bukhari rivayet kıladı bu hadisini. Muhammed ibn Amr ibn Ata aytadılar ki, ennehu kâne jalisen ma'a neferin min ashabin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'nin bir gün sahabalar bilen birge oturgan edik deydi. Fezekarna salaten nebi sallallahu aleyhi ve sellem, nebi sallallahu aleyhi ve sellem'nin namazlarını eski aldık deydiler. Keyin aytadı ki, fekale Ebu Hümeyd es-Sa'idi. Sahabalardan Ebu Humeyd es-Sa'idi radıyallahu anhu aytadılar ki ana kuntu ahfazakum li salati Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Men Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin namazlarını en yaxşı eslab qolganingizman deb turup keyin körgenlerini aytib beradilar. Ra'aytuhu iza kabbara ja'ala yadayhi hiza'a mankibayhi. Men o zatını körgenmen ki takbir aytganlarda iki kollarını iki yelkeleri barabarga köterer idiler. Ve izâ raka'a emkene yedeyhi min rukbeteyhi. Ruku kılgenlerde iki kollarını iki tizelerge caylaştırar idiler. Thumme hasara zahrahu fe izâ rafa'a ra'sehu stava hatta ya'ude kullu fekarin mekânehu. Ruku kılgenlerde iki kollarını tizalarga joylashtirar edilar, so'ngra bellarini tekis qilib bukardilar, boshlarini ko'targanlarida barcha umurtqa suyaklari joy-joyiga qaytgunicha to'g'rilanar edilar. Keyin aytadiki, fa iza sajada wada'a yadayhi ghayra muftarishin wala qabidihima. Sajda qilganlarida ikki qo'llarini to'shamasdan, yig'ib ham olmasdan yerga qo'yar edilar. Va istaqbala bi atrofi asabi'i rijlayhi al-qibla. Oyoq barmoqlarining uchlarini qiblaga qaratar edilar. Va iza jalasa fa iza jalasa fi rak'atayn jalasa ala rijlihi al-yusra va nasaba al-yumna. Ikki rakatda o'tirsalar, ya'ni ikki rakatlik namozda tashahhudga o'tirsalar, chap oyoqlarining ustiga o'tirib, o'ng oyoqlarini tik qilib olardilar. Va iza jalasa fi rak'ati al-akhira. Agar oxirgi rakatda o'tirsalar, ya'ni 3 rakatlik, 4 rakatlik namozlarini oxirgi rakatda, oxirgi qa'dada o'tiradigan bo'lsalar, qanday o'tirardilar? Aytayaptilarki, qaddama rijlahu al-yusra va nasaba al-ukhra va qa'ada ala maq'adatihi. Chap oyoqlarini oldinga qilib, ikkinchisini tik qilib, maq'adlariga o'tirar edilar. Maq'ad, ya'ni ort tarafi, ya'ni dumbalari bilan o'tirar edilar, deyaptilar. Xo'p, mana bu Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning namozidagi ba'zi amallarini bayon qilgan hadislardan bittasi. Bitta foydaga to'xtab o'tamiz. E'tibor bersangiz, Muhammad ibn Amr ibn Ato Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sahobalardan bir guruh bilan o'tirganlarida Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning namozlarini eski oldik deyaptilar. Demak, sahobalarni, tobiinlarni majlisi Alloh va Rasuli rozi bo'ladigan narsalar bilan mashg'ul bo'lishgan. Shu Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni namozini shu sahobalar tobiinlar bilmagan deysizmi? Hozir bir majlisda o'tirib namoz haqida gapirsangiz, aytish mumkinki, shu namoz haqida ham gapirasanmi? Odamlar oyga chiqyapti deydi yoki falon ishlar bo'lyapti, sen namoz haqida gapirasan deydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sahobalaridan ko'ra namozni mukammal biladiganlar bo'lmagan bo'lsa kerak. Tobiinlardan ko'ra mukammal biladiganlar bo'lmagan, lekin shunda ham ular nima qilishgan? Majlislarini shunga o'xshash ahkomlarini bir-biriga bayon qilish bilan o'tkazishgan. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin namazlarını eski ogenlerde Ebu Humeyd'in Sa'idi radıyallahu anhu körgenlerini keyin bayan kılıp bana şu hadisi ettiler. Etibar verin. Bana şu hadisini eğitilişine şu oturuştaki
bahslashuv, o'sha o'tirishdagi majlisdagi bir biri bilan shu sahobalarni bahslashishi yoki gaplashib o'tirishligi sababchi bo'lgan bo'lsa, Abu Humayd as-Sa'idiyning mana bu hadislari hozirgacha rivoyat qilib kelinadi. Imom Buxoriyning sahihlari hozirgacha, masalan, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam davridan beri bu narsa nima qilindi, rivoyat qilib kelindi. Imom Buxoriy keyin buni sahihlarga bitgandan keyin minglagan, balki millionlagan musulmonlar mana bu hadisni o'qib, shu hadisdagi ahkomlardan foydalanyapti. Har bittasi, har bir musulmon mana shu hadisdagi narsaga amal qilsa, albatta savobi kimga borib turadi? Abu Humayd as-Sa'idiy radhiyallohu anhuga borib turadi. Xuddi shunday, har bittamiz ham mabodo majlisda o'tirib qolsak, bitta sunnat o'rgandingizmi? Shuni masalan yetkazib qo'yadigan bo'lsangiz, shu sunnatga kim sizdan keyin amal qiladigan bo'lsa, o'shani savobi sizga ham borib turadi. Xo'p, bu hadisdagi har bitta masallarga inshaalloh darsimiz davomida birma-bir to'xtab o'tamiz. Xo'p, uchinchi hadis Imom Muslim rivoyat qilgan hadis. Oysha radhiyallohu anhodan rivoyat qilinadi. Aytadilarki, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يستفتح الصلاة بالتكبير والقراءة بالحمد لله رب العالمين. رسول الله صلى الله عليه وسلم نمازلرنا تكبير والحمد لله رب العالمين أقش بلان باشلار دلار. وكان إذا ركع لم يشخص رأسه ولم يصوبه ولكن بين ذلك ركوع قلقان لاردا باشلرنا كتر بهم باسلات بهم يبارماس بلكي شلرنا أورتست تتريد deyaptılar. Ve kana iza rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i lam yasjud hatta yastawiya qa'ima. Başlarını rükudan kötergenlerde tiks rastlanıp olmaguncha sajda qilmas edilar. Ve kana iza rafa'a ra'sahu min as-sajdati lam yasjud hatta yastawiya jalisa. Birinci sajdadan başlarını kötergenlerde xotirjam oturup olmaguncha keyingi sajdaga nima? Keyingi sajdani qilmas edilar. وكان يقول في ركعتين التحية هر iki rekatta التحياتni aytardilar. وكان يفرش رجله اليسرى وينصب رجله اليمنى. Chap oyoqlarini to'shab o'tirganlarida, tashahhudda o'tirganlarida chap oyoqlarini to'shab o'ng oyoqlarini tik qilardilar. وكان ينهى عن عقبة الشيطان وينهى أن يفترش الرجل ذراعيه افتراش السبع. Shaytonga o'xshab o'tirishdan va yirtqich hayvonga o'xshab yastanishdan qaytarar edilar. وكان يختم الصلاه بالتسليم نمازنا سلام بلان تويتر ادلار ديدلار عائشه انامس رضي الله عنها من ابو اشته حديث demek iktas imam buxoriyda birinchi hadis abu hurayradan rivoyat qilindi ikkinchi hadis abu humayd as-sa'idi radhiyallahu anhu hadislari uchinchi hadis imam muslimdagi oysha radhiyallahu anhaning hadislari uchinchi nuqta muqaddimadagi uchinchi masala namoz o'qish sifati haqida yozilgan ayrim kitoblar Xo'p, mana bu haqda yozilgan bir qancha kitoblar bor. Ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning namoz o'qish sifatini bayon qilingan kitoblar bor. O'zi namoz ahkomlari juda ham ko'p. Fuqaholar fiqh kitoblarini ikki bobga bo'lib zikr qilishsa, ibodat bobi, muomalat bobi deb turib zikr qilishadi. Shu ibodat bobidagi eng katta boblardan biri namoz bobi, namoz kitobi. Namoz kitobi, undan keyin haj kitobi. Juda ham masalalar ko'p. Lekin namozda hamma ahkomlarni bayon qilgan kitobni maqsad qilmayapmiz biz. Ayni Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning takbirdan boshlab to salomgacha bo'lgan namoz sifatini bayon qilgan kitoblarni o'ziga to'xtab o'tmoqchimiz. Bu haqida kitoblar ko'p. Ikki qismga bo'lsak bo'ladi bu haqidagi kitoblarni. Biri umumiy kitoblar. Ya'ni umumiy kitoblar deganimiz fuqaholarni kitoblarga murojaat qiladigan bo'lsak, har bir fiqh kitobda albatta sifatus sala namoz o'qish sifati haqidagi bobni uchratamiz. Har bir fiqh kitobda mana shu haqda bob ajratishgan va bayon qilishgan. Xuddi shunday ahkom hadislarini to'plagan kitoblarga murojaat qilsak, ahkom hadislarini sharhlagan kitoblarga murojaat qilsak, sifatus sala haqida kelgan hadislarni to'plab sharhlagan kitoblar bor. Bu endi umumiy kitoblar. Ikkinchi qismi xos kitoblar. Ayni mana shu masalada yozilgan kitoblar bu mavzudagi kitoblar g'oliban muosir olimlarning kitoblari, ya'ni oldingilar mustaqil ravishda yozgan yozmaganligidan xabarim yo'q, lekin ko'pi muosir kitoblar. Shulardan biri arab tilida yozilgan kitoblardan Sifatu Solatin Nabiy sallallohu alayhi vasallam Tarifi Hafizahullohning kitoblari. Sifatu Solatin Nabiy degan kitoblari bor, juda ham yaxshi, ancha foydalar bor. Ikkinchi kitob
صفة صلاة النبي صلى الله عليه وسلم من التكبير إلى التسليم كأنك تراها. رسول الله صلى الله عليه نبي صلى الله عليه وسلم namozlarining takbirdan salomgacha xuddi ko'rib turganingizdek bo'lgan sifati degan sarlavha ostida yozilgan kitob bor. Bu Shayx Alboniy rahimahullohni yozgan kitoblari. Bu juda ham muhim kitob. Mana shu bobda yozilgan muhim kitoblardan, chunki kitob boshdan oxirgacha deyarli hadislar, hadislardan olingan, sahih va hasan bo'lgan hadislarni nima qilgan, to'plagan. Üçüncü kitap El-Cami'u fi ahkami sifati s-salah min al-khuruj ileyha hatta al-insiraf minha. Namaz oqış sifati ahkamlarını cəmləvçi kitap. Ta namazın ada qılışı üçün üydən çıxışdan başlayıb şu namaz oqı bölüngüncə ahkamlarını toplayan kitap. Ən kengroq mən görən kitabların içində ən kengroq ən kattaroq kitap şu kitap. Takbirdən Salom gacha bo'lgan ahkomlarni 4 mujallad kitobda bayon qilgan. 4 jildlik kitob. Har bir jild kamida 400-500 bitdan iborat. Faqatgina mana shu masalani bayon qilgan. Shu kengroq butun mazhablarni bayon qilib, dalillarni bayon qilib, undagi hadislarni sahih zaifligini birma-bir bayon qilib, nima qilingan kitob? Shayx Dubayyan ibn Muhammad ad-Dubayyan degan kishining kitoblari. Aslida bu kitob namozni butunlay ahkomlari haqida yozilayotgan kitob, lekin tamomiga yetmaganligi uchun mana shu qismini o'zini alohida 4 jildda chiqarganlar. Yaqinda chiqdi o'zi bu kitob. Yaqinda chiqdi. Demak, eng keng bayon qilingan kitoblardan biri shu talabiy ilmlar foydalanishligi mumkin. Endi o'zbek tilidagi ayrim kitoblarga to'xtab o'tadigan bo'lsak, aksar kitoblar o'zbek tilidagi kitoblar tarjima qilingan kitoblar. Tarjima qilingan kitoblar. Birinchisi Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin okuyan namazlarının sıfatı Şeyh Hüseymin rahimahullah'ın kıskaça mana şu haqdagi kitabı tercüme kılıngan. İkinci kitap Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin taharatları ve namazlarının sıfatı bu yan muhtasar kitap. Üçüncü kitap Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'nin namazlarının takbirden salam geçe huddu körüp turganingizde bulgen keyfiyeti bu yukarıdaki şu ayet bütken Şeyh Albani rahimahullah'ın kitabları bu yan tercüme kılıngan. Sana botulayan kitablarının hamasını internetten topish mumkin. Xo'p, 4-chi kitob Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohning Mu'minning Miroji degan mufassal namoz kitobi bor. Mu'minning Miroji degan mufassal namoz kitoblari bor, lekin bu kitob faqatgina namozning sifatiga taalluqli emas, balki tahorat ahkomlari ham, g'usl, tayammum ahkomlari va keyin namoz ahkomlari umumiy suratda bayon qilingan. Ayni mana shu masala haqida emas. Xo'p, mana shu ayrim kitoblar, bu haqda yozilgan ayrim kitoblar. 4-chi masala dars o'tilish tartibi. Xo'p, mana bu o'tmoqchi bo'lgan darsimiz qay tarzda bo'lishini qisqacha bayon qilib o'tsak, maqsadga muvofiq bo'lsa kerak. Xo'p, avvalambor har bir namozdagi so'z yoki amalga birma-bir to'xtab o'tamiz inshaalloh. Masalan, namozni kirishda Allohu akbar deb kiriladigan bo'lsa, shu Allohu akbar bu takbir tahrima. Shu takbir tahrimaga taalluqli masalalarni bir yerda jamlab zikr qilamiz alohida. Xo'p, bu so'zga taalluqli edi. Xo'p, Allohu akbar deyish bilan birga nima qilinadi? Qo'l ko'tariladi. Xo'p, qo'l ko'tarilishga taalluqli masalalarni alohida zikr qilamiz. Jamlab turib, takbirga taalluqli 10 masala, qo'l ko'tarishga taalluqli 10 masala, keyin qo'l bog'lanadi, qo'l bog'lashga taalluqli masalalar va hokazo. Demak, har bittasiga nima qilamiz? Alohida-alohida to'xtab o'tamiz, to'yinki yodlash nima bo'lishligi uchun, oson bo'lishligi uchun, yod olish oson bo'lishligi uchun biz faqatgina Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning namozlarini sifatini bayon qilishga cheklanmasdan, hadislarni o'zini bayon qilib qo'ya qolishga cheklanmasdan, balki shu mavzuga taalluqli iloji boricha masalalarning hammasini nima qilishga harakat qilamiz, atroflicha qamrab olishga harakat qilamiz. Shunga ko'ra, g'oliban, ikkinchidan deymiz, g'oliban har bitta masalaga taalluqli 10 masala zikr qilamiz. Masalan, takbirot tahrimaga taalluqli 10 masala, qo'l ko'tarishga taalluqli 10 masala, qo'l bog'lashga taalluqli 10 masala. Keyin sano o'qiymizmi? Sanoga taalluqli 10 masala va hokazo.
har bittasiga alohida alohida to'xtab o'tamiz. Bu tarzda dars o'tgan ustozlardan biri Sheyx Muhammad Muxtor Shinqiti. Ustozlarimizdan Sheyx Shinqiti hafizahulloh mana shu tarzda dars boshlagandilar, lekin afsuski oxiriga yetmagandilar. Oxiriga yetkazmaganlar. 5-6 darsdan keyin dars to'xtab qolgan. Inshaalloh Alloh nasib qilsa yana davom etishligi mumkin. Xuddi mana shu tarzda boshlagandilar darsni. Ya'ni takbir tahrimiga taalluqli 10 ta masala, qul ko'tarishga taalluqli 10 ta masala deb turib, har bitta mavzuni alohida-alohida bayon qilib, shu Fotiha o'qishga taalluqli 10 ta masaladan keyin darslari to'xtab qolgandilar. Inshaalloh xuddi mana shu tarzda oxirgacha davom ettirishga harakat qilamiz. Endi ba'zi masalalarda 10 ta masala chiqmasligi mumkin. Ba'zi bir qisqaroq masalalarni 10 ta bo'lmasligi mumkin. Ba'zi masalalarda esa 10 tadan ko'proq bo'lishi mumkin. Masalan, sajdaga taalluqli ahkomlar juda ham ko'p. 10 tadan oshib ketadi. Ba'zi masalalarda demak ozroq yoki ko'proq bo'lishi mumkin, lekin umumiy suratda har bir masalani ostida inshaalloh 10 tadan har bir mavzuni ostida 10 tadan masala zikr qilamiz. Uchinchidan, har bir zikr qilgan masalaga iloji boricha dalil zikr qilamiz. Zikr qilgan hadislarimiz sahih yoki hasan bo'lishligini o'zimga shart qilganman, ya'ni nafaqat bu darsda, hatto boshqa darslarda ham odatda zaif bo'lgan hadisni zikr qilmayman. Mabodo zikr qilsam ham zaif bo'lgan hadisni zaifligini bayon qilib zikr qilaman. Shuning uchun zikr qilgan hadislarimni ortidan ulamolar sahih degan yoki hasan degan so'zni ortidan aytmagan bo'lsam ham, odatda darsda zikr qilgan bo'lsam, men uni sahih yoki zaifligini oldin tekshirib, ahli ilmlar uni sahih yoki hasan deb hujjat ekanligini tekshirgandan keyingina odatda darsda zikr qilaman. Shuning uchun hadisda darsimizda asosida zikr qilingan hadislarni hammasi inshaalloh hasan yoki sahih bo'lgan hadislar. Zaifini zaif ekanligini aytib o'tiladi. Mabodo zaif hadis zikr qilinsa, zaifligi yoki mavzuligi aytib o'tiladi inshaalloh. Va har bir masalani ostida iloji boricha ahli ilmlarning so'zidan bir naql keltiraman. Naql keltirishimiz sababi ham chunki inson o'zi mujtahid bo'lmagandan keyin shu ahli ilmlarni so'ziga cheklangan yaxshi. Mabodo o'sha so'z Allohning nazdida ixtilofli masalalar juda ham ko'p. O'sha so'z Allohning nazdida siz ixtiyor qilgan so'z emas, boshqa so'z haq bo'lib chiqqan taqdirda ham Allohning oldida yuz yorug' bo'ladi. Siz o'zingizcha ijtihod qilib bir narsa aytgan yo'qsiz, balki kim qaysidir olimni aytgan so'zini aytgan bo'lasiz. 6-dan gohida ba'zi masalalarda ixtilof borligiga ishora qilib o'taman. Ixtilof borligiga ishora qilib o'taman, to'g'inki shu masalani kengroq, to'g'riroq tushunishimiz uchun. Chunki ko'pincha ixtilof kelib chiqish sabablaridan bittasi shu bitta so'zni yoki bitta amalni o'rganganimizdek bilib olganmiz, ikkinchi bir so'z bor ekan yoki shu masalada ikkinchi bir toifa ulamolar boshqa bir fikrni aytgan ekan degan narsadan bexabar bo'lganligimiz uchun ham bo'ldi, meniki 100% to'g'ri, qolganiki xato deb ko'pincha birovlar bilan tortishib, nizo chiqishga sabab bo'ladi bu narsa. Shuning uchun xilof borligini aytib o'tiladi. Lekin har bitta masaladagi xilofni zikr qilib, har bitta tarafni dalillarni zikr qilib nima qilib o'tirmaymiz. Kuchliroq bo'lgan so'zni zikr qilib, dalilni zikr qilib va xilof bor ekanligini ham nima ishora qilib o'tiladi inshaalloh. Ayrim masalalarda juda ham nodir holatda ikkala tarafni dalillarini bayon qilishimiz mumkin ehtiyoj bo'lganligi uchun. Oxirgi nuqta shu namoz o'qish sifatida zikr qilingan, sobit bo'lmagan ayrim masalalarga ham to'xtab o'tamiz. Masalan, ba'zi ulamolar namozda falon-falon ishlar qilinadi deyishgan, lekin aslida dalil kelmagan bo'lsa, o'shalarni ham nima qilib o'tamiz, bayon qilib o'tamiz, to'g'inki namozimiz har xil bid'atlardan yoki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qilmagan amallardan xoli bo'lishligi uchun. Muqaddimadagi 5-chi masala namozdagi so'z va amallar necha qismga bo'linishi haqidagi qisqacha tushuncha berib o'tamiz. Chunki biz darslarimizni davomida mana shu ahkomlarga birma-bir to'xtab o'tamiz. Ko'p uchraydi, shuning uchun hozirdan bir bayon qilib qo'ysak, darsning asosida aytilgan hukmlar ko'pchilikka tushunarliroq bo'ladi. Ulamolar namozdagi amallarni, so'zlarni 3 qismga bo'lishgan. Namozni rukunlari bor. Boshqacha ibora bilan farzlari bor desak ham bo'ladi. Rukun bilan farz bitta ma'noda. Demak, namozning rukunlari bor, ikkinchisi namozning vojiblari bor, uchinchisi namozning sunnatlari bor. 3 qismga bo'linadi. Shuning uchun biz aytamiz, masalan, takbir-i tahrima aytish nima? Rukun deymiz.
takbiri tahrim aytgan paytda qo'lini ko'tarish sunnat deymiz va hokazo. Ba'zi amallar esa vojib. Demak, shu uchta amaldan tashqariga chiqmaydi. Yo rukun, uni farz deb nomlashimiz ham mumkin, yo vojib, yo sunnat. Xo'p, har bittasining hukmini bilib olaylik. Rukun deb qanday amalga aytiladi? Yoki rukunning hukmi nima? Rukun bu farz degan nom bilan ham ataladi dedik. Namozning farzi yoki namozning rukuni desak, shunday bir amalki, bu rukun mutlaqo soqit bo'lmaydi. Xoh uzr bilan tark qiling, xoh uzrsiz tark qiling, soqit bo'lmaydi. Albatta nima qilish kerak? Bajarilish kerak. Ya'ni rukunni esdan chiqarsangiz, sajdai sah bilan o'rnini to'ldirib qo'yaman demaysiz. Sajdai sah o'rnini to'ldira olmaydi rukunni. Albatta u rukunni qaytadan nima qilish kerak bo'ladi? Ado qilish kerak bo'ladi. Endi qanday qilib tadorik qilish mumkin? Endi buni kayfiyati inshaalloh bayon qilamiz uni. Ancha uzoqroq masala, lekin umumiy suratda rukun qodir bo'lgan odamdan soqit bo'lmaydi. Esdan chiqarib qilmay qo'ygan bo'lsangiz, namozni o'zida bo'lsangiz, shuni qaytadan qanday qilib namozni o'nglashni o'rganish kerak. Namoz o'qib bo'lgandan keyin esingizga kelsa, qaytadan bo'lsa ham nima qilish kerak? Namoz o'qish kerak bo'ladi. Ikkinchi amal vojib bo'lgan amal. Vojib bo'lgan amal ataylab tark qilsa namoz namoz bo'lmaydi. Namozning vojiblari. Endi qaysi narsa namozning vojibiga kiradi, qaysi narsa kirmaydi, mazhablar orasida ixtilof bor. Ba'zilar sunnat degan amalni, ba'zilar vojib deyishi mumkin. Bu endi ixtilofli masala. Masalan, namoz vojibotlaridan bittasi sajdaga borganda Subhana robbiyal a'la deb aytish. Subhana robbiyal a'lani aytish. Rukuga borganda Subhana robbiyal azimni aytish vojib, masalan Hanbali mazhabda. Jumhur ulamolar sunnat edi. Shu vojib deganlarning nazdida mabodo sajdaga borganda adashib Subhana robbiyal a'la demasdan Subhana robbiyal azim deb qo'ysangiz, demak siz namozingizda vojib bo'lgan amalni tark qildingiz. Shuni ataylab tark qilsangiz, aytmasangiz masalan, yoki bo'lmasa ataylab boshqa nimani aytgan bo'lsangiz, namoz botil bo'ladi deydi. Endi esdan chiqarib qo'yib, bilmagan holatda rukudaman deb o'ylab, sajdada Subhana robbiyal azimni aytib qo'ysangiz, unda sajdaga sahv qilasiz deydi. Sajdai sahv bu nuqsonni to'ldira biladi, vojibni to'ldira biladi. Mana bu amallarga nima vojib deyiladi? Uchinchi qismi sunnat bo'lgan amallar. Sunnat bo'lgan amallar bu mabodo ataylab tark qilsangiz ham yoki esdan chiqarib qo'yib tark qilsangiz ham namozingizga futur yetmaydi. Ya'ni namozingiz namozga o'tadi. Albatta agar ataylab tark qiladigan bo'lsangiz, o'sha sunnatni sunnatga amal qilishni savobidan mahrum bo'lasiz, lekin namozingiz namozga o'tadi. Endi sajda sahv qilinadimi yo'qmi? Esdan chiqarib tark qilib qo'ysangiz, masalan doim qilib yuradigan sunnatni qilmay qo'ysangiz, keyin esingizga kelib qoldi namoz tugatishdan oldin, sajda sahv qilasizmi shu nima sunnatni qilmaganligingiz uchun, esdan chiqarib tark qilib qo'yganligingiz uchun bu ixtilofli masala, durustrog'i sajda sahv ham qilinmaydi. Demak, sunnatlarni tark qilganligi uchun sajda sahv qilinmaydi. Sajda sahv qilinmaydi. Xoh ataylab tark qiling, xoh esdan chiqarib tark qiling, sajda sahv qilinmaydi. Vojib bo'lgan amal nima dedik? Esdan chiqarib tark qilsangiz, sajda sahv qilib o'rni to'ldirasiz, ataylab tark qilsangiz namoz botil bo'ladi. Rukunchi, ataylab tark qilsangiz ham yoki esdan chiqarib uzr bilan tark qilsangiz ham namoz namoz bo'lmaydi, qaytadan o'sha rukunni bajarish kerak bo'ladi. Shu bilan mana bu muqaddimaga yakun desaymiz. Inshaalloh keyingi darsdan boshlab namozni har bitta amalini shu amalga taalluqli bo'lgan hukmlarni, masalalarni bayon qilishga kirishamiz. Subhanakallohumma va bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka va natubu ilayh. Innal insana khuliqa halu'a idza massahu ash-sharru jazu'a wa idza massahu al-khayru manu'a illal musallin illal musallin illal musallin alladhina hum ala salatihim da'a